Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga Kubik Rubik yig'ishning 6-chi etapini qilib ko'rsataman. Bizning kanalimiz Hacker USXX. Obuna bo'ling. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podkastatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Video yoqsa like bosib bizni qo'llab-quvvatlashni ham unutmang. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Yoki savollaringiz bo'lsa qoldirishingiz mumkin. Bugun 6-chi etapni qilib ko'rsatamiz. Avvalgi etapimizda biz sariqni plus yig'gandik. Endi bu etapimizda 4ta burchaklarni to'g'irlashni o'rganamiz. O'z o'rniga keltirishni o'rganamiz. Masalan, hozir qilib ko'rsataman. Mana bu qizilni ko'rsak. Sariq mana, sariq tepada bor. Yashil bor. Mana yashil bor, mana yashil. Ko'ringlar. Mana sariq, mana bu tomdagi sariq tepada. Yashil yonida mana. Mana bu qizil, lekin bu yerda zarg'aldi yo'q. Demak, bu joyga tushmabdi. Bittasi joyga tushmagan bo'lsa, boshqalari ham tushmagan hisoblanadi. Sariq joyda, qizil bor, ko'k yo'q bu yerda. Bu yerni qarab ko'ramiz. Olov rang bor. Olov rang ham yo'q. Bu yerda mana bu yerda yashil yo'q, sariq bor bitta. Bu kelmagan demak bular ham. Mana bu yerni ko'ramiz. Ko'k bor, zarg'aldoq bor va mana sariq ham bor. Shu tomonni o'ng tomonimizga ushlab olamiz. Keyin formulani qaytarib olamiz. Bu formulani o'rganishingiz kerak. Tepasini chap tomonga bir marta, pastini ko'taramiz. O'ng tomonga tepasini buramiz. Chap tomon pastini ko'taramiz. O'ng chap tomonga buramiz. O'ng tomonni pastga tushiramiz, chap tomonni joyiga qaytaramiz, o'ngga buramiz va pastga tushiramiz. Ko'ramiz endi do'stlar. Mana bu kelmabdi, yana kelmabdi. Mana kelmagan, kelmagan, kelmagan do'stlar. Bitta yana o'sha. Yana shunday kelmagan bo'lsa, yana bir marta qaytarib olamiz. Past chapga, pastdan tepaga, o'ngga, chap tomonni tepaga. Chapga, bu tarafini pastga, o'ngga, pastga. Va mana do'stlar, boshqa tomonlar yig'ildi mana. Sariq tepada, yashil yon chap tomonimizda, zarg'aldoq pastda mana. Bu yer o'zi to'g'ri kelib qopti. Ba'zi vaqtda shu etapdan birdan 7-chi etapdan sakrab ketishingiz ham mumkin. Shuni qilsangiz 7-chi etapdan ba'zida sakrab ketishingiz ham mumkin, do'stlar. Agar birontasi ham вообще kelmagan bo'lsa, xohlagan joyingizdan bir marta formulani qaytarasiz va ko'rasiz. Keyin kelgan bo'ladi. Bugungi video darsligimiz shundan iborat edi. Bizning kanalimiz Hacker USXX. Mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasi va podkastatsiyani podkastatsiya tugmasi va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agar yoqsa like bosib bizni qo'llab-quvvatlang. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Sog'u salomat bo'ling.